Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Azizlarim, otayotgan yangi tonglaringiz bilan, boshlanayotgan yangi kunlaringiz bilan inshaalloh mana shu boshlanayotgan yangi kunlaringiz barchangizga xayr baraka olib kelsin. Kuningiz xayrli, saodatli, barokatli bo'lsin. ...2021 yıl... ...11 aprel günü... ...haftanın yakşamba günü... ...elhamdülillah... ...Roza-i Ramazan ayları, yani Ramazan... ...mübarek Ramazan ayının... ...ilk günlerine ham... ...2 gün kalıptı... O'rta Osiyo, O'zbekiston mintaqasi bo'yicha roza Ramazon oyining roza tutish taqvimlar Ramazon oyining 13 aprel kuni haftaning seshanba kunidan boshlanar ekan inshaalloh. Inshaalloh muborak Ramazon oyining mag'firat oyining to'liq bir oylik ro'zasini tutishlik hammamizga nasib qilsin inshaalloh. Mana shu yaqinlashib kelayotgan qutlug' Ramazon oyining ro'zalarini tutib Alloh taoloning roziligi va rizoligiga erishlikni Allohning o'zi nasib ro'za aylasin barchamizga azizlarim. Inshaalloh tutajak ro'zalarimizni bekam ko'st tutishlikni Allah nasip kılsın inşallah. Azizlerim, aziz yurttaşlarım, aziz Özbek halkı, aziz Müslüman braderlerimiz, musafir yurtta yürgen ham yurtlarımız, ham şehirlerimiz, yurttaşlarımız, barçalarınızda kün sayın, saat sayın yakınlaşıp geliyetken mübarek kutluğ Ramazan ayı bilen Çin Irak'tan mübarek bat etemem. Azizlarim, barchangiz inshaalloh sog'lig'ingiz ko'tarsa, Alloh roziligi va rizoligi uchun albatta Ramazon oyining ro'zasini tutingizlar azizlarim. Men hozir 5-kollejda ushbu videoni olayapman telefon orqali. أسبحنا وأسبح الملك لله تانج zikirlerden yani أسبحنا وأسبح الملك لله barcha mülkler Allohniki bo'lgan holda tong ottirdik yani ki mana shu dunyodagi barcha imo inshootlar daraxtlar o't o'lanlar toshlar u qumlar boringki hattoki kichik zarradan tortib katta-katta imo inshootu jismlargacha barcha moddiyat barchasi Allohga tegishli bo'lgan holda azizlarim tong ottirdik. Boshlanayotgan kunimiz barchamizga xayrli, saodatli, barokatli bo'lsin inshaalloh. Mana asta-sekin quyosh ham ko'tarilyapti. Ko'tarildi ham. Bugun 2021 yıl 11 aprel haftaning yakshanba kuni. Qutlug' Ramazon oyi, muborak Ramazon oyini kirib kelishiga yana 2 kun qoldi atigi. Inshaalloh 13 aprel kuni haftani chorshanba, seshanba kuni haftanın seshanba kuni 13 aprel kuni inshaalloh muborak qutlug' Ramazon oyining ilk roza kunlari boshlanadi. Razina billahi robban va bil islami dinan va bi Muhammadin rasulun. Ya'ni Allohim seni Rob, Robbimiz deya rozi bo'ldik.
İslam dinini dinimiz diye razı bulduk. Ve Muhammed'ni Resulün diye razı bulduk. Elhamdülillah. Subhanallah. Elhamdülillah. La ilahe illallah. Allahu ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Estağfirullah. Estağfirullah el azim ve etubu ileyh. Azizlerim, aziz Özbek halkı, hamidlerim, hamşaharlarım, yurttaşlarım, misafir yurtta yürgen, hamidlerim, barchangizga yaqinlashib kelayotgan muborak, muborak, qutlug' Ro'za-yu Ramazon oylaringiz bilan shuningdek muborak o'tib ketaman. Azizlarim, agar kasal bo'lmasalaring, sog'liqlaringiz joyida bo'lsa, inshaalloh Alloh roziligi va rizoligi uchun Ramazon oyining mag'firati va ajr savobi uchun va inshaalloh jannat uchun roza tutingizlar albatta. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov bo'ldi. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat azizlarim.